hal bo'lish kerak bo'lgan murojaatlar yuzasidan ma'lum bir joyga borishdan oldin o'yga tolasiz. Xonada o'tirib yozilgan tahliliy maqolani fonogrammada qo'shiq ijro etishga mengzash mumkin menimcha. Farg'ona viloyati Beshariq tumanidan bizni hududga ham bir kelib ketinglar. Zora to'plangan muammolarimiz yechim topsa deya qilingan iltimosnoma bizni befarq qoldirmadi. Darhaqiqat 215 ming nafardan ziyod aholi istiqomat qiladigan tumanda amalga oshirilishi lozim bo'lsa-da paysalga solinayotgan ishlar bir talay ekan. Beshariqqa borgach shuni angladikki, muammolarning barini bir maqolaga joylashning imkoni yo'q. Shuning uchun aholi uchun eng dolzarb bo'lgan 5 muammoga to'xtalishga qaror qildik. Beshariq bozori qaydadir? Qadimdan yurtni farovonligini bilmoqchi bo'lsang, uning bozoriga bor deyishgan. 2012 yili Beshariq hokimligi hukumatimizning tegishli qarorlariga labbay deb javob berib, tuman markaziga aholining turmushida kerak bo'lgan barcha turdagi mahsulotlar bilan savdo qiluvchi bozorlarni bir joyga ko'chirishga bel bog'laydi. Fuqarolarni kelib ketishga qulay bo'lgan hudud Do'stlik ko'chasidan joy tanlanib, kiyim bosh, xo'jalik mollari, yog'och va boshqa qurilish mahsulotlari bilan savdo qiluvchi zamonaviy ko'rinishdagi bozorlar quriladi. Shu vaqtgacha aholi barcha turdagi oziq-ovqat va nooziq-ovqat tovarlarini Abdullayev va Buxoriy ko'chasi kesishmasida joylashgan dehqon bozoridan savdo qilib olar edi. 2014 yili Do'stlik ko'chasida Turon sanoat savdo kompleksi aksiyadorlik jamiyati ixtiyoridagi 210 ta turg'un savdo shoxobchasi, 50 ta mavsumiy savdo rastalariga ega ustav fondi 6 milliard so'm bo'lgan bozor 2,5 gektar joyda qad rostlaydi. Yangi bozorga bir guruh tadbirkorlar yaxshi niyatda faoliyat yuritish uchun ko'chib o'tadilar. Buyum bozori yonida qurilish mollari bilan savdo qiluvchi Beshariq qurilish savdo jamiyatiga qarashli bozor ham ishga tushadi. Mazkur savdo majmualarida tegishli hujjatlar asosida ish yuritadigan, mahalliy budjetga vaqtida barcha to'lovlarni amalga oshiradigan tadbirkorlar faoliyatini boshlaydilar. Biroq tuman hokimligi va davlat soliq inspeksiyasi dehqon bozoridan yangi bozorga tadbirkorlarni jalb qilishga juda ham bosh qotiravermaydi. Aholi eski joyga o'rganganligi uchun dehqon bozoriga boraveradilar. Barcha soliqlar to'lab, me'yoriy hujjatlar asosida Turon sanoat savdo bozorida ish olib borayotgan tadbirkorlarning borgan sari fig'oni falakka chiqaveradi. Murojaatlar besamar, arizalar ijrosiz qoladi. Tuman markazidagi Abdullayev ko'chasida joylashgan dehqon bozoriga borganimizda umuman savdo qilish uchun hech qanday sharoit bo'lmagan joyda juda gavjum bozor yurayotganiga guvoh bo'ldik. Dehqon bozori 2018 yilda qayta ta'mirlanishga tushgani uchun buzilish va savdo aralashib yotibdi. Ko'chada hech qanday sharoitsiz yerlarda savdo ketmoqda. Harakatdagi ko'cha haftaning payshanba va yakshanba kunlari to'sib olinadi. Bu holat ko'chada joylashgan ta'lim muassasalari tarbiyalanuvchilariga ham katta noqulaylik tug'dirmoqda. Sanitariya holati to'g'risida esa gapirishning keragi yo'q. Xavfsizlik qoidalariga umuman javob bermaydigan mazkur bozorda savdo gullab yashnayotir. Barcha sharoitlarga ega Turon sanoat savdo bozori esa kimsasiz. Bu yerdagi faoliyatini qonuniy yo'lga qo'ygan savdogarlarning bildirishicha, gavjum dehqon bozorida savdo qilish ma'lum bir tadbirkorlar toifasi uchun juda qulay. Oylik to'lov, soliq to'lash yo'q. Faqat kunlik battani pulga olib savdo qilaverasiz. Mahalla ahli va yangi bozorda qoidaga muvofiq ish olib borayotgan tadbirkorlarni bu borada murojaat qilmagan joyi qolmabdi. Tuman hokimligi va soliq inspeksiyasi shu kungacha mahalliy budjetga foyda keltirayotgan bozorni rivojlantirish o'rniga tartibsiz bozordagi savdogarlarga sharoit yaratib kelmoqda. Ularning dardlarini esa tasvirga ham tushirdik. Biz mana bu Turon savdo kompleksida 5 yildan beri savdo tadbirkorligi bilan shug'ullanamiz. Lekin bizga o'sha birinchi bo'lib hokimiyatdan bizni chaqirtirib, shunaqa shaqa Turon savdo kompleksi yangi qurilyapti, o'sha yerga borasizlar dedi. Biz hammamiz birgalikda, mana rasa ko'p tadbirkorlar hammamiz birgalikda keldik. Lekin kelganimizga 5 yil bo'lyapti. Hali yarimidan ko'p savdomizdagi tadbirkorlar hammasi dehqon bozorida. Juda ko'p joylarga murojaat qildik, lekin murojaatimiz hech ham amalga oshmayapti. Bilmaymiz nimaga bizni Beshariqda bir bizni jumlashtirib, biriktirib beridirgan odam bo'lmayaptimi? Yo boshliqlarimiz bizni biriktirib bermayaptimi? Nima bo'lyapti bilmaymiz. Lekin hozirgi kunda bizni juda ham sharoitimiz og'ir. Savdomizni, mana shu soliqimizni ham to'lashga hozirgi kunlarda juda ham qiynalib qoldik. Davlat soliqini ham qaytaga to'lalmayapmiz. Hammamizni boshimizda bolalarimiz bor, studentimiz bor, kontraktimizni to'lashga qiynalyapmiz. Sizlardan iltimos, bizga dehqon bozorida savdo qilidirgan tadbirkorlarni hammamizni birgalikda mana shu yerga olib kelib berishlaringni iltimos qilaman. Hozir qanchadan soliq to'laysizlar? 610 ming.
610 ming to'laysiz. 610 ming so'mdan to'layapmiz. 325 ming so'mdan kvartalata to'laymiz. Ha, qarang-a. Demak, sharoit og'ir. 950 ming so'm davlatga pul to'lashimiz kerak. 15-chislogacha to'lashimiz kerak aslida. Lekin bizda tadbirkorlar, savdo xodimlari yo'qligi sababli 30-chislogda ham bir xilda ayrim tadbirkorlar to'lanmayapti. Misol, men o'tgan oy 3-ma-3 zo'rg'a to'ladim. Agar boshqa joylardan komissiya keladi-da, ertlarda tekshir-tekshir bo'lyapti desa, o'z-o'zidan hammasi kelib qoladi. 2 kundak bo'l, 3 kundami bo'ldi, tugaydi, tekshiruv ketdi, shu bilan yana hamma o'sha bozorga to'la. Mashinalar bilan, mana Qo'qon, Yaypanda savdogarlar mashinalar bilan olib kelib, orqa kapotni ochib qo'y, mana bugun o'zlaring ko'rgan bo'lsalaring kerak, savdo qiyotibdi. Nimaga endi ular davlatga 1 so'm soliq to'lamay, ular yetta savdo qilsa-yu, biz bu yerda soliq to'lab, endi nechta kattalar oldimizga kelib, endi shu yerda savdo qilasizlar, palon piston desa, endi hurmatni ham cheki tugadi endi. Toqay biz toqay hammasiga elanamiz. Hokimiyatga endi borganimiz, xat bilan chiqqanimiz 100 marta desam kam. Soliqqa kecha ham borib keldik. Qiziq, mahalliy byudjetni to'ldirmaslikka urinishdan kim manfaatdor ekana? 72 yoshni qoralagan Rustamjon ota Toshmatov qo'ng'iroq qiladi. Bolam, keling, Roqqonning Adirobodida 450 gektar bog' quriyapti. Yana shunchasi qurish xafosida. Yurtimizda Roqqon qishlog'ini unda bitgan eng sari o'riklarni bilmagan kishini o'zi bo'lmasa kerak. Jannat monand joylar. Insonlari mehnatkash, bog' ilmini haqiqiy ustalari. Adir hududiga joylashgan qishloqda 3500 gektar bog' bor. Shundan 1000 gektari Adirobodda. Adirobod degani bu Roqqonning yuqori qismi. Insonni qo'li gul, toshloq, adirlik joyida bog'larni ko'kartirgan insonlarga ta'zim qilib rahmat aytgan keladi. Ming afsuski, mashaqqatli mehnatlar evaziga bunyod etilgan o'rikzorlarning 450 gektari suvsizlikdan qurib qolibdi. Yana qanaqa navli o'riklar qurgan bilasizmi? Subxoni, oqqantak, limonka, lola va o'sha Toshkent bozorlarida kilosi 50 ming so'mga chiqqan iris navlari. Eksportbop. Butun dunyoni og'zi tegadigan o'riklar. 1981 yili Toshloq giyoh unmas joyida tashkil etilgan Adirobod bog'lariga Qashqar qishlog'idagi Roqqon 1 nasos stansiyasi Katta Farg'ona kanalidan 2 balandlikka suv tortib chiqarib beradi. 5 yildan beri nasoslar eskirib, ta'mir talab holga kelgach, o'riklar sug'orilmay qolib keta boshladi. Ma'lumot uchun aytib ketaylik, Toshloq joyida o'rik har 15 kunda suv ichmasa quriy boshlaydi. 5000 nafar kishini ish va daromad bilan ta'minlab turgan davlatga har gektardan 1 milliondan soliq to'lanadigan 450 gektar yerdagi bog' o'riklarni qayta o'stirish uchun yana qancha yillar kerak? 96 ta bog'dorchilik xo'jaliklari bosh qotib turli idoralarga murojaat qila-qila shuncha mevani boy berishdi. Qishloq yoshlari bog'lari qurigach Rossiya va boshqa joylarga ish izlab chiqishga majbur bo'lgani esa alohida mavzu. Bog'larga qarab yig'lagim keladi o'g'lim. Shuncha mehnat uvol, bormagan, arz qilmagan joyimiz qolmadi. Chiroqning tinimsiz o'chishi nasoslarni ishdan chiqardi. Viloyat hokimligi, tuman hokimligiga va boshqa joylarga necha bor arz qildik. Foydasi bo'lmayapti. Nahotki nasos stansiyasini ishlatib, shuncha odamni ishlik, bog'ni esa gullatish kerak emas deydi Rustamjon ota. Adiroboddagi qarovsiz bo'lib ketgan agrofirma devoriga yaxshidan bog' qoladi deb yozilgan ekan. Naqadar kerakli hikmat. Ota bilan qo'ng'iroqlashganimizda xayrlashayotib, hali qurimagan o'riklar guliga qadar 2 marta suv ichmasa hosildan umid yo'q deya zorlanib qo'ydi. Navbatdagi muammoli holat ham Roqqon qishlog'ilik tadbirkor yigitga taalluqli. Nodirbek Nizomiddinov 2014 yili qishlog'idan chiqadigan buloq suvining tarkibini laboratoriyada tahlil qildiradi. Mutaxassislar suvning tarkibida 27 xil madanlar borligini aniqlaydilar. Yosh tadbirkor chet eldan 16 ming AQSh dollariga suv qadoqlash texnologiyasini olib keladi. Uning maqsadi aniq edi. Madanli suvni qadoqlashni yo'lga qo'ysa, 16 nafar kishi ish bilan ta'minlanib, daromadga kiradi. Mahalliy byudjetga ham foyda. Loyihani ishga tushirish uchun tadbirkor 2014 yili yaxshi niyatlar bilan o'sha suv otilib chiqayotgan dala joydan atigi 5 sotix yerni so'rab hokimiyatga murojaat qiladi. Ana shunda yosh yigit niyatlari puch ekanini bildi. Nodirbek loyihasining tumanga umuman keragi yo'q ekan. Turli vachkarsonlar bilan uni ko'p yillar rosa yugurtirishdi. Dastgohlar esa qorong'u xonada changga botib yotibdi. O'sha drenajdan suv otilib chiqayotgan joyga borib, holat bilan tanishdik. Buloq atrofi axlatga to'lgan. Otilib chiqayotgan madanli suv avtomobil yuvishga ishlatilayotir. Rahmingiz keladi xolos. 5 sotiq joy 15 nafar yoshni chet elga ishlagani borishdan saqlashi mumkin edi. Tadbirkorni xafsalasi bir bo'lgan. Baribir natija bo'lmasa kerak degan gapi yurakka og'ir botdi.
Bir tadbirkor kredit so'ramay, o'z hisobidan dastgoh olib kelib, korxona qurmoqchi bo'lsa-yu, hech kim yordam bermasa. Biz tadbirkor yigitga hali albatta ishingiz yurishib ketadi deya ishontirishga harakat qildik. Dasturimiz davom etadi. Beshariq tuman markazidagi Umar ibn Abdulaziz jome masjidi hududidagi noqonuniy qurilish mollari tufayli changga botgani, hududda yashayotgan aholi salomatligiga salbiy ta'sir ko'rsatayotgani va bu holatni viloyat hokimligi ishchi guruhi o'rganib chiqib 2014-yili tuman hokimligiga chora ko'rishni yuklasa-da ish bajarilmayotganligiga qisqacha to'xtalamiz. Yana bir muammo esa tumanda namunali kushxona qurilishi paysalga solinayotgani bilan bog'liq. Beshariqdagi murojaatlarning 5tasini o'rganib chiqqach, ushbu muammolardan mutasaddilar qay darajada xabardor ekanligini bilish maqsadida tuman hokimligiga bordik. Bizni tuman hokimining birinchi o'rinbosari Jahongir Bekmatov va tuman soliq inspeksiyasi rahbari Alisher Saksonboyevlar qabul qilishdi. Har ikki mutasaddi biz o'rgangan muammolardan xabardor ekanligini bildirib, ularni bartaraf qilishga harakat qilinayotganini bildirdilar. Soliq idorasi rahbariga bozor muammosi haqida berilgan savolimiz umuman ochiq qoldi. Mutasaddidan qonuniy yo'l bilan tadbirkorlikni amalga oshirib, do'koniga kassa apparati o'rnatib, turli soliqlarni vaqtida to'lab, mahalliy byudjetni to'ldirayotgan tadbirkorlar o'zlarini himoya qilishlarini so'rayotganini yetkazdik. Tumanda tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash, yangi ish o'rinlari yaratish, bog'dorchilikni qo'llab-quvvatlash yo'lida muammolar mavjud. Beshariq tumani 57% subvensiyada o'tirar ekan. Tuman o'zini o'zi ta'minlash uchun esa tadbirkorlikni rivojlantirishi va soliq bazasini kengaytirishi lozim. Yuqoridagi barcha muammolar esa aynan shu maqsadlarni o'z ichiga oladi. Beshariq tumanining potensiali esa juda yuqori. Biz bu mavzuga bir haftadan keyin yana qaytamiz.